Kokteyl ichib o'lib qolmaymanmi deganlar uchun bugungi reels. Tanishing, NL kokteyli korobkali varianti. Tanishing, NL kokteyli bankali varianti. Ishlab chiqaruvchi davlat Fransiya. O'qishni bilamiz, ko'zimiz ko'radi. Состав ini ko'ramiz. Состав ikkala variantda ham deyarli bir xil, faqat bankali varianti noyob qimmatbaho komponent пчелиное маточное молочко, ya'ni asalari suti bor. Korobkali variantida mikrodozada kollagen ham bor. 24 yillik ilmiy institut tajribasi ishlanmasi, ISO sertifikati, GMP sertifikati, O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligidan tekshirilganligi haqidagi guvohnomalar agar sizga hech qanaqa bir ma'lumot bermagan bo'lsa, yana bir bor o'qishni bilamizda, mana, состав ini solishtiramiz.